Assalomu alaykum qadrli muxlislar. Washington choyxonasi dasturi yana efirda. Bu safar biz to'g'ridan-to'g'ri jonli muloqot qilyapmiz. Bugungi mehmonimiz AQShning Viskonsin universiteti doktoranti, iqtisodchi Behzod Hoshimov. Behzod, assalomu alaykum. Assalomu alaykum Behzod aka. Avvalo dasturimizda qatnashayotganingiz uchun katta rahmat. Bugun koronavirus pandemiyasining global iqtisodiyotga, xususan mamlakatlar iqtisodiyotlariga ta'siri, oqibatlari, umuman bundan keyin qanday o'zgarishlar bo'ladi, iqtisodiyotda va jamiyatda qanaqa bir yangiliklar kutilyapti, shu haqda suhbatlashamiz. Avvalo eng muhim savol bilan boshlasak, Behzod, sog'ligingiz qanday? Sog'lig'im yaxshi, Xudoga shukr. Bilamiz, Amerika hozir AQShda umuman dunyoda koronavirus eng ko'p tarqalgan mamlakat bo'lib turibdi. Siz yashayotgan shaharda, shtatda vaziyat qanaqa? Qanchalik virus keng tarqalgan? Men yashayotgan shtatda kecha 312 shaharda 312 kishi zararlanganida, o'tgan kuni 307 kishi, ya'ni kechasiga ya'ni o'tgan 24 soat, ya'ni bu 24 soat bilan o'tgan 24 soat ichida 5 kishi zararlandi. Lekin umuman olganda shtatda menimcha 2800 kishi shu virusni yuqtirib olgan bo'lsa kerak, taxminan 3000 kishi atrofida. Endi mana aytdik, Amerika dunyoda virus eng ko'p tarqalgan mamlakat. 500 mingdan, ya'ni yarim milliondan oshdi kasallanganlar soni. Siz mana ko'chaga chiqqaningizda mana shu koronavirus balosi eng ko'p kezib yurgan bir mamlakatda turganingiz sezilyaptimi? Albatta yo'q. Menimcha, chunki odamlar o'zini ishini qilib yurishibdi. Masalan, ko'chaga chiqib aylanmansiz, baribir odam ko'p. Endi virus borligi va seziladi. Odamlar bir-birini ko'p bo'lsa, 2 metr masofada yurishga harakat qiladi. Hamma emas, lekin ko'pchilik harakat qiladi. Magazinlarda ham baribir odamlar sal bir-biridan qo'rqibroq, nima deydi, bozor qiladi va shunaqa. Endi ko'p narsalar yopiq bo'lgani ham sezilib turibdi. Ya'ni xuddi bir qanaqa bir qiyinchilik paytidek hamma magazinlar, kichkina magazinlar, sartaroshxonalar, kafelar, ko'cha sotadigan joylar hammasi yopiq. Ya'ni sezilarli darajada nima desam ekan, ko'p narsa yopiq. Ya'ni o'shanga eng ko'p tarqalgandagi sezilardi degan savolingizni qiyin tarafi, bundan oldingi pandemiyada yashamaganman. Shuning uchun ham masalan bilmayman-da, nimaga nisbatan solishtirishni. Xuddi shunday boshqa mamlakatlarda bo'lmadim. Pandemiya paytida ularga ham solishtirishim, ya'ni hissiyot darajasida solishtirishim qiyinroq bo'lsa kerak. Ko'chada mashina kam, lekin odamlar kam, nisbatan kam. Bekorga sog'liq haqidagi savol bilan boshlamadim, chunki sog'lik har bir inson uchun eng qimmatli boylik, qiymat hisoblanadi. Shu ma'noda sifatli inson sog'lom bo'lishi uchun kerak bo'ladigan minimum darajadagi tibbiy xizmat davlatlar tomonidan kafolatlanadigan, ta'minlanadigan inson huquqi bo'lishi kerakmi yoki u ham bozordagi boshqa tovarlar kabi sotiladigan xizmat turimi? Endi masalan, bu yerda ikki xil javob bor. Nima deydi, yalqovchi javob bor, chuqur fikrlaydigan javob bor. Yalqovchi javob, inson masalan tibbiyoti albatta inson huquqi bo'lishi kerak va tibbiyotni davlat ta'minlashi kerak deyish, bu yalqovlarni javob bo'lishi mumkin. Lekin chuqurroq fikrlasak, insonni yaxshi turmush ko'rish uchun sog'liqni saqlash xizmatlaridan boshqa xizmatlar ham shu darajada muhim. Masalan, inson ovqatsiz yoki suvsiz ham juda tez deylik o'lib qolishi mumkin. Shunday agar fikrlaydigan bo'lsak, masalan, ovqat bilan ta'minlash bu ham davlat zimmasida bo'lishi kerakmi degan savol tug'iladi. Bir xil masalan kommunist jamiyatlarda aynan shunday deb o'ylashgan va shuning uchun ham barcha deylik fermerlardan va deylik shu yer egalaridan yerlarni olib qo'yib davlatga o'tkazib yuborib qishloq xo'jaligini yuritishgan. Masalan 1917-yildagi 1917-yildagi revolyutsiyadan keyin O'zbekistonda ham shunday narsa bor. Quloqlar deyiladi. Ularni yerlarini olib qo'yib shu ovqat ishlab chiqarish anaqalariga nima deydi,
maqsadlarga olib qo'yishgan va ularning ham fikrlari qanday bo'lganki, ovqat ham inson haqqi, ovqatsiz inson o'ladi. O'shanga ham tibbiyot haqida fikrlaganda hozir AQShda bu deylik modaga kirgan, ya'ni davlat tibbiy xizmatlarni ta'minlash kerak degan. Shuning uchun ham nima deydi, bu qiyin savol emas. Albatta davlat nima qilish kerak degan savol ichida davlat public good, ya'ni ommaviy tovarlarni ta'minlab berish kerak. Shuning uchun ham tibbiy xizmatlarning hammasi ham ommaviy tovar emas. Masalan, meni tishim og'risa, bu sizni tishingizni og'rishiga olib kelmaydi-da. Lekin menda virus bo'lsa, sizni virus bo'lishiga olib keladi. Shuning uchun virusga qarshi kurash ommaviy tovar hisoblanadi, ya'ni public good hisoblanadi. Lekin masalan, tishni tuzatish bu shaxsiy, xususiy tovar hisoblanadi. Shuning uchun ham hozir pandemiya paytida davlat tibbiyot sohasiga aralashmasin deb gapirishim menimcha juda ham bahsli fikrlarga olib kelishi mumkin. Lekin masalan, odam baribir rostini gapirish kerak, o'zini qanday fikrlashini gapirish kerak. Shuning uchun ham men o'ylaymanki, AQSh mamlakatda tibbiy muammolardan bittasi davlat haddan tashqari ko'p tibbiyot sohasiga aralashishdan deb o'ylayman. Masalan, qaysi ma'noda davlat haddan tashqari tibbiyotga aralashyapti? Davlat ikkita tomondan aralashyapti. Birinchisi, davlat umuman masalan har bir sohani qarashsangiz, AQShda deylik, bank sohasi deysizmi, qurilish sohasi deysizmi, oziq-ovqat sohasi deysizmi, AQSh mamlakatining o'sha sohadagi ulushi eng katta ikkita soha bor. Biri ta'lim, aynan oliy ta'lim, ikkinchisi tibbiyot. Tibbiyotda AQSh quyidagicha aralashadi. Birinchidan regulyatsiya orqali. Regulyatsiya degani masalan deylik, American Medical Association bor, masalan Amerika doktorlar assotsiatsiyasi. Bu degani o'sha assotsiatsiya AQShda qanday больницаlar bo'lishi yoki boring yana nechta doktor nima desam ekan, o'qishini ham belgilaydigan idorada. Bu ham regulyatsiya. Bu degani bu sohada raqobat kam degan. Bu sun'iy ravishda raqobatni cheklashga urinish. Demak, sizningcha mana shu sohalarni ham to'liq bozorga, xususiy kompaniyalarga berish kerak. Regulyatsiyani kamaytirishga harakat qilish kerak-da. Masalan, sug'urta haqida fikrlamoqchi bo'lsangiz, u yerda ham davlatning aralashuvi haddan tashqari yuqori va masalan, rag'batlarni noto'g'ri qilib tashlaydi bunday aralashuv. Albatta, hozir gapiradigan gapim ingliz tilida controversial bo'lishi mumkin, lekin shunday, masalan, men qaytarib aytaman, AQShda davlat aralashuvi bor sohalar juda kam. Eng ko'pi bu sog'liqni saqlash va ta'limda, va davlat aralashuvi oldin unaqa ko'p bo'lmagan, hozirdagi sog'liqni saqlash va ta'limda. Lekin shu ikkovida ham deylik narxlar qimmatlashib boryapti davlat aralashuvi ko'paygan sari. Chunki agar bir narsaga davlat to'laydigan bo'lsa, raqobat yo'q. Masalan, oddiy qilib aytsak, agar to'lovchi bitta bo'lsa, raqobat yo'q. Yoki undan ham oddiy misol keltiraylik, men yashagan shaharimda qaysidir tadbirkor deylik больница, gospital qurmoqchi bo'lsa, u hozirgi gospitallardan ruxsat olish kerak deyarli. Bu darajada anaqa emas, soddalashtirib gapiraman, lekin hozirgi o'zini raqobatchilaridan permit olib qurish kerak. Yoki bitta medical school, ya'ni bitta tibbiyot universiteti bu yili 10 ta student emas, 100 ta student olaman desa, o'sha tibbiy assotsiatsiyadan ruxsat olish kerak-da. Bu qanaqadir lobbiylik juda ham bir xunuk narsalarda. Bu masalan raqobatga qarshi kesadi. Masalan, American Medical Association o'qisangiz, u aytadiki, yo'q deydi, anaqa biz aytamiz nechta doktor tayinlanishi kerak. Bu ham bir qanaqadir sotsialist davlatlarga o'xshaydi. Yana uchinchisi, masalan, chet el universitetlarini bitirgan tibbiyot xodimlari AQShda masalan tibbiy xizmatlar ko'rsatishga haqqi yo'q. Masalan, ular masalan juda ham qiyin imtihon o'tish kerak. Imtihonda kvotalar bor. Imtihonda ya'ni bilim orqali emas, kvota orqali belgilanadi. Hozir ham bilsangiz, New York shtatida favqulodda shu qonunni bekor qilishdi. Men shu qonunni bekor qilishni to'g'ri deb o'ylayman. Barcha shtatlarda shunday narsani bekor qilish kerak. Agar bir doktor Marsda
diplom olgan bo'lsa ham, lekin o'z doktorligini ko'rsata olsa, uni diplomi AQShdan bo'lmaganligini rukach qilib, uni kvotadan chiqish xato. Ya'ni doktorlik ko'paygan sari, albatta masalan, taklif ko'paygan sari o'sha xizmatlarni narxlari tushadi. Bular sun'iy ravishda taklifni chegaralab turishdi. Tibbiy xizmatlarga taklif va doktorlarga taklif. Shuning uchun bu juda ham mujmal bir mavzu, menimcha o'tirib bir bafurja gapirishadigan, lekin qisqasi shu. Endi bu sog'liqni saqlash tizimini to'liq bozorga, xususiy kompaniyalarga berishning bitta salbiy tomoni, tanqidchilarning fikricha, kambag'al aholi sog'liqni saqlash tizimidan foydalana olmay qoladi, chunki sog'liqni saqlash xizmatlari juda qimmat. Ba'zi dorilarni, masalan, o'sha dorilarni ishlab chiqarish huquqiga ega bo'lgan kompaniyalar istalgan narxini qo'yishi mumkin. Aslida dorini tan narxi $10 bo'lsa, uni $1000 ga ham sotishi mumkin xohlasa. Shu narsalarni davlat nazorat qilish kerak emasmi? O'sha kam ta'minlangan oilalarni, aholini himoya qilish uchun. Boshqacha shuni aytayim, masalan, agar oziq ovqatni bozorga berib olsak, odamlar ochdan o'lib qolmaydimi degan savolni qanaqa javob bergan bo'larsiz? Bilmadim, siz javob bering, iqtisodchisiz. Yo'q, o'zi masalan, och qolmaydi, chunki bozorga berilgan oziq-ovqat sanoati. Masalan, anaqa ikkalamiz ham bir-birimizga masalan rost gapirgan bo'lsak, odam ovqatsiz juda kam vaqt yasha oladi. Nihoyatda kam vaqt yasha oladi. Tibbiy xizmatlarsiz endi anaqalarga qarab, nima deydi, sharoitlarga qarab har xil kasalliklarda har xil, lekin masalan umuman olganda bilsangiz, AQShda masalan 40 yoshgacha bo'lgan odamlar tibbiy xizmatlardan kamdan kam foydalanishadi. Masalan, yilda bir marta ham doktorga borishmaydi. O'rtacha 40 yoshgacha bo'lgan odam sug'urtasi bor odam aytaman. Shuning uchun ham masalan deylik, favqulodda tushib qolgan odamlar bu yerdan anaqa bundan mustasno. Bilasiz, AQShda masalan emergency room, ya'ni favqulodda bir hodisa bo'lsa, puliga qarab xizmat ko'rsatilmaydi, farqi yo'q, baribir xizmat ko'rsatiladi. Ya'ni qonunan shunaqa belgilangan. Lekin boshqa anaqalarda xizmat ko'rsatilishi masalan xuddi shu bozor orqali bo'lishi kerak. Ya'ni qaytaraman, AQShdagi tibbiy sohadagi muammolar oxirgi 100 yilda shakllanib kelib, juda ham xunuk bir joyga kelib qolganda, hozir masalan shu darajada kompleks masalalar borki, har bittasi qanaqadir o'zgarish olib keladi. Men hozir aytdim-ku, doktorlarni kvotasidan tortib, gospitallarning kvotalarigacha bu hammasi mana kvotalar berish, raqobatni cheklashga anaqalar. Shuning uchun ham davlat chiqib ketishi deganda, men nimani aytayotganim, davlat regulyatsiyadan, raqobatni cheklaydigan joylardan chiqib ketish kerak. Masalan, siz ovqat olmasangiz, xohlasangiz Walmartga borasiz, xohlasangiz Costco'ga borasiz. Tibbiy xizmatlar unaqa emas, siz bog'lab qo'yganda. Xuddi shunday, masalan, sizga oldingizga kafe yoqmasa, boshqa kafe ochilishi mumkin. Tasavvur qiling, agar kafelar xuddi gospitalda ishlasa, ishlab turgan kafelardan so'rab kelib, kafe ochsak bo'ladimi deb so'rash, qanaqa bu sohada deylik, ovqat topa olasiz. Xuddi shuning uchun masalan bu savol nihoyatda qiyin va kompleks bo'lgani uchun har bitta masalasini sekin gaplashmish. Masalan, hozir dorilar haqida gaplashaylik. Masalan, nima uchun dorilar qimmat degan, bu haqida gaplashsak bo'ladi agar xohlasangiz. Mayli, bu haqda alohida gaplashamiz. Hozir koronavirus mavzusiga qaytaylik. Boya eslatib o'tdik, AQSh bugun dunyoda koronavirus eng ko'p tarqalgan mamlakat. Lekin haligacha na bir shaharda, na bir shtatda, mamlakat miqyosida u yoqda tursin, hech bir joyda karantin e'lon qilinmadi. Koronavirus pandemiyasiga qarshi kurash asosan uyda o'tirish, odamlar o'zaro uchrashganda ijtimoiy masofa saqlash tavsiyalari bilan olib borilyapti. O'zbekistonda esa koronavirus topilgan ilk kunlardan boshlab juda keskin choralar yo'lga qo'yildi. Masalan, poytaxt Toshkent, viloyatlar markazlari to'liq karantinga olindi. Harakat keskin cheklandi. Siz qaysi davlatning tutgan yo'lini to'g'ri deb hisoblaysiz? Siz aytgan gapingizda bir ikki narsaga qo'shmayman. Karantinni atamani tushuntirib berasizmi bu yerda? Karantin deganda asosan harakat cheklanishi, butun ma'lum bir shahar yoki regionning tashqi dunyodan butunlay uzilishi, ya'ni shaharga kirish ham chiqish ham taqiqlanishini nazarda tutyapman.
AQShda bu lekin narsa masalan yo'lga qo'yilgani yo'q. yo'q, Hatto tushunyapman. Nyu-Yorkda ham. Masalan, men yashaydigan shtatda hamma narsa yopiq. Maktablar, bog'chalar, restoranlar va hokazo. Shuning uchun barcha tashkilotlar ham yopiq. Endi masalan, odamlar uydan chiqishi cheklanganmi, cheklanmaganmi desa, yo'q, uydan chiqishi cheklanmagan. Lekin AQShda bilasiz, qonunlarga ko'ra, masalan, odamlarning uydan chiqishini cheklash nihoyatda qiyin bo'lishi mumkin. Chunki Konstitutsiyaviy sud, ya'ni AQSh Oliy sudi bunga qanday reaksiya qiladi bilmayman. Tasavvur qiling, hozir masalan shtat gubernatori chiqib uydan chiqish taqiqlanadi desa, men o'ylamaymanki bu qonuniy buyruq bo'ladi. Xuddi shunday federal darajada, masalan, federal hukumat odamlarning uydan chiqishiga taqiq qo'yishi qanchalik AQSh qonunlariga to'g'ri kelishi menimcha katta savol ostida. Lekin Chunki bu yerda bir narsa bor, Behzod. AQShda xabaringiz bor, favqulodda holat e'lon qilingan. Prezident Tramp tomonidan favqulodda holat e'lon qilinganda siz aytgan normal inson huquqlari himoyasi, sudlarning himoyasi ishlamaydi va prezident Tramp istalgan paytda istalgan qarorini insonlarning hatto shaxsiy huquqlarini ham cheklaydigan qarorlar chiqarishi mumkin. Lekin Tramp bu choradan negadir foydalanmayapti. Shunga sizning munosabatingiz qanaqa? Ya'ni aytmoqchi bo'lganim, yana qaytarib, masalan, hozir men bu hozirgi ma'muriyat to'g'ri ish qilyapti deyishdan yiroqman. Ayniqsa vaqtni juda noto'g'ri tanlab, siyosiy sabablarga ko'ra saylov yili bo'lgani uchun ancha ko'p xatolar qilishdi. Lekin AQSh tizim masalan unitar respublika bo'lmagani uchun bu yerda ham hamma shtatda o'ziga yarasha qonun qoidalari bor. Masalan, favqulodda hodisada ham masalan Milliy gvardiya ishga solish mumkin. Masalan, agar shtat gubernatori bo'lsa, bir xil shtatlarda Milliy gvardiyani ishga solishdi, bir xil shtatlarda Milliy gvardiyani ishga solishmadi. Sharoitga qarab. Lekin umuman olganda odamlarning uydan chiqishiga taqiq qo'yish masalan favqulodda hodisada mumkin emasmi degan savollar Oliy sud qanaqa javob berishini bilmayman. Kim e'lon qilish kerak, masalan, shtat darajasidami, federal darajadami? Shuning uchun ham bu yerda hammani uydan chiqish huquqini cheklab qo'yish to'g'rimi, noto'g'rimi degan savolga ko'proq qonuniymi, noqonuniymi degan fikr berardim. Agar haqiqatan noqonuniy bo'lsa, hozirgi targ'ibot, tashviqot ishlari menimcha samaraliroq. Lekin AQSh bilan O'zbekistonni solishtirish qiyin, chunki O'zbekiston bilan AQShda daromadlar taxminan 25 barobar farq bor va bu degani tibbiy xizmatlarni nima desam ekan, taklif va testlar soni, больницadagi joylar, ventilyatorlar va shu kabi narsalar O'zbekistonda albatta AQShdan ko'ra kamroq. Bu tabiiy, masalan, boyroq mamlakatlarda ko'proq. Shuning uchun ham O'zbekiston bilan AQShni, ya'ni bu yerda muhim farq nimadaki, agar AQShda kasalliklar soni 100 ming kishiga x ta bo'lsa, o'sha x O'zbekistonda AQShdan ko'ra ancha kamroqda. Ya'ni O'zbekistonda xudo ko'rsin, Nyu-Yorkdagi raqamlar bo'lsa, umuman tibbiyot tizimi buni ko'tara olmaydi. O'shanga O'zbekistondagi mamlakatlar nihoyatda qat'iy choralar ko'rishi o'zini sharoitdan kelib chiqqan bir qaror deb o'ylayman va juda mard, juda ham to'g'ri qaror deb o'ylayman. Chunki yana qaytaraman, O'zbekiston sharoiti birinchidan tibbiy xizmatlarimiz anaqa masalan taklifi ko'p emas. Ikkinchidan shu больницаlarda joylar, uchinchidan shu ventilyatorlar, to'rtinchidan testlar. Shunchalik hozir bir qiyin ahvolda bo'lib qolishimiz mumkin edi-da. Menimcha hozirgi kasallanishlar soni nisbatan baland bo'lmaganligi shu qat'iy choralarni vaqtida ko'rilganini mevasi deb o'ylayman. Shuning uchun ham masalan AQSh bilan O'zbekistonda qaror qabul qilishda muhim bir o'zgaruvchi bu gospitallarni yoki больницalarni, shifoxonalarni sifati va nechta joy borligidan ham kelib chiqilib qaror qabul qilinadi. Va bilasiz, AQShda barcha siyosatchilar nisbatan vakolatlari cheklangan. Masalan, Viskonsin shtati xabaringiz bormi yo'qmi, kecha saylovlar ham bo'lib o'tdi. O'tgan kuni saylovlar ham bo'lib o'tdi. Ya'ni karantin paytida odamlar saylovga borib, Oliy sud Viskonsin shtati Oliy sudini boshlig'ini saylashdi va Demokratik partiyadan prezidentga nomzodni ham saylashdi. Shuning uchun agar bilsangiz, bu ham urush bo'ldi. Bizda siyosiy, masalan, gubernator saylovini yo'q qilaman deb favqulodda hodisa balki shtatda. Lekin shtat parlamenti, senati aytdiki, gubernator saylovlarni nima desam ekan, to'xtatishga haqqi yo'q dedi.
keyin bu shtat oliy sudida ko'rib chiqildi va shtat oliy sudi aytdiki, bu masalada parlament gubernatordan yuqoriroq turadi va parlament nima desa shu bo'ladi deyishdi va saylov davom etdi. Shuning uchun ham AQShda mana siz aytayotgan narsalarni qilish, hatto saylovni qilmaslik qanchalik qiyinligini ko'rib turibsiz. Ya'ni men yashagan shtatda saylov bo'lib o'tdi. Tushunarli. Bu sudda yutilib chiqildi. Shu uchun juda qiyin masala. Zotan bu mamlakatda erkinlik birinchi o'ringa qo'yiladi va agar favqulodda bir holat bo'lmasa, odatda erkinlikni cheklashni tasavvur qilish ham qiyin. Lekin mana koronavirus davrida ko'ryapmiz, ya'ni odamlarning uydan chiqmaslik buyrug'i deyarli barcha shtatlarda hozir berildi. Aholining 95% dan ortig'i bugun uyda o'tiribdi. Muloqotimizga yangi qo'shilgan tomoshabinlarimizga eslatib o'tamiz. Bugun biz Viskonsin universiteti doktoranti, iqtisodchi Behzod Hoshimov bilan muloqot olib boryapmiz. Savollaringiz bo'lsa, siz ham berishingiz mumkin. Dasturimiz oxirida imkonga va vaqtimizga qarab, albatta savollaringizni ham mehmonimizga berishga harakat qilamiz. Hozir ayni paytda bizni 88 kishi tomosha qilyapti. Hammaga rahmat e'tibor uchun. Demak, mavzuni davom ettiramiz. Mana koronavirusning eng ko'p xavotirga sabab bo'layotgan bir jihati bu dunyo bo'ylab iqtisodiyotlarga yetkazayotgan zarari. Sizningcha global iqtisodiyot koronavirusdan qancha zarar ko'radi? Bu savol qiyinligi shundan iboratki, koronavirus qancha davom etishini bilmaymiz va dunyo hamjamiyati iqtisodiy inqirozdan chiqishga qanday choralar ko'rishni ham bilmaymiz. Ya'ni ikkita narsani bilmaymiz. Bu insonlarni, jamiyatlarni xatti-harakatlarini bilmaymiz. Agar deylik koronavirus karantin va shu iqtisodning o'chirilishi tez tugasa, albatta chiqish tezroq bo'ladi. Agar sekin tugasa, sekinroq bo'ladi. Iqtisodchilar AQShda aytayotganki, qanday qaytib kelish bo'ladi dunyoda? V-shaped bo'ladimi, U-shaped bo'ladimi yoki L-shaped bo'ladimi? Ya'ni o'zbek tilida masalan V ga o'xshaganda pastga keskin, keyin tepaga keskin bo'ladimi? Yoki U degani pastga tushadi, keyin ancha pastda turib, keyin tepaga chiqadimi yoki L degani pastga tushib, pastda qolib ketadimi degan bir savol aytishyapti. Menimcha kecha o'tgan kuni Nobel mukofoti sovrindori Pol Krugman o'zining kolonkasida New York Timesda aytdiki, juda katta ehtimol bilan qaytib kelish V shaklida bo'lmaydi, ya'ni V shaklida bo'lmaydi. Juda katta ehtimol bilan shu narsani esimizdan chiqarishimiz. Pol Krugman hamma insonlar kabi xatolar qiladi. Shuning uchun bir narsa deyish qiyin. Bu narsada bashorat qilishni bo'yayotgandagi qiyin jihati shundaki, biz kim qanaqa xatti-harakat qilishini bilmaymiz. Bu insonlarga bog'liq. Hamma inson gapiga kirib uyda o'tirsa, tez chiqib ketamiz. Hamma inson bemas'uliyat bo'lsa, sekin chiqib ketamiz. Bu masalan deylik AQShda bo'lsa, 310 million odamni xatti-harakatiga bevosita bog'liq savolingizda. Ikkinchidan, hukumat va siyosiy tizimning kelisha olishligi ham bor. Agar masalan hozir yaxshi kelisha olishdi, bilasiz, masalan AQSh parlamenti kongress deylik ijro hukumati bilan kelishib olib, shu 2 trillion dollar tarqatishga kelishib olishdi, lekin deylik keyingi fazlarda, keyingi etaplarda saylovga, siyosatga, boshqa narsalarga bog'liq joylarda agar kelisha olish sekin bo'lsa yoki iqtisodiyotga yordam berish sekin bo'lsa, bu yana bitta masala. Keyin deylik ijro hukumati federal rezerv tizimiga bosim o'tkazishi mumkin. Shu kabi juda ko'p o'zgaruvchilar bor. Shuning uchun 6 oyda chiqib ketadi, 2 oyda chiqib ketadi, 2 yilda chiqib ketadi degan gap aytishdan yiroqman. Chunki haqiqatan bu narsani hech kim bilmaydi. Tushunarli. Yana bir qiziq savol. Bugun insoniyat 21-asrda yashayapti. Ham iqtisodiyot, ham texnologiya, ham tibbiyot juda rivojlangan. Koronavirus o'sha o'tgan yilning dekabr oyida Xitoyda chiqqani aytildi. Xitoy buni butun dunyoga yanvar oyining boshlarida ma'lum qildi. Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti o'sha yanvar oyining boshlaridan butun dunyoni ogohlantirishni boshlagan edi. Lekin negadir davlatlar bunga juda kech reaksiya bildirdi. Hatto dunyoning eng qudratli, eng boy mamlakati bo'lgan AQSh ham martning o'rtalariga kelibgina o'zining chegaralarini yopishni boshladi. Hatto 2 hafta oldin ham prezident Donald Trump 12-aprelgacha hammasini tugatamiz, ko'chalarni ochamiz degan gaplarni aytib kelayotgan edi. Bu sizningcha nimani anglatadi? Insoniyat shu qadar ojizmi yoki bu bir siyosiy masalami? Davlatlarning kech reaksiya berishi va iqtisodiyotning bu qadar katta zararga kirib ketishi.
Bu albatta siyosiy masala, lekin bu joyda masalan Xitoyni tizimi haqida ham gapirsak bo'ladi. Xitoyda deylik avtoritar tizim bo'lgani sababli, bilasiz, bu dekabrda chiqqan kasallik bo'lgan. Uni e'lon qilgan, undan xabar bo'lishini aytgan doktorga ham intizom choralari ko'rilgan. Xitoy kommunistik partiyasi tomonidan uni deylik anaqaga qo'yilgan, u odam deydi tergov protsessida bo'lgan. U doktor hozir o'lib ketdi. Keyin esa Xitoydagi barcha deylik darajadagi hukumat insonlari bu narsani bekitishga harakat qilgan. Boshida shu Wuhan shahrida, keyin esa shu provinsiyani boshlig'i, keyin esa markaziy Xitoy anaqasida, nima deydi, apparatida ham bu narsani kattaligi, bu narsani muhimligini kamaytirib aytishga harakat qilgan. 23-yanvarda agar adashmasam, Wuhanda 40,000 kishi yoki 30 yoki 40,000 kishi maydonga chiqib birga ovqatlanishgan, ya'ni potluck dinner qilishgan. Bu haqida gubernator bilardi, lekin uni qilgan ishini ma'nosi bo'ldiki, markaziy apparat yoki boshqa chet elliklar uchun bo'ldi, Wuhanda bu katta muammo emas deb odamlarni yig'ib bayram nishonlagan. Shu 40,000 kishini yig'ish ham juda katta xato bo'lgan. Endi har bir darajada bekitilishi haqida o'qidik. Keyin yaqinda Axios, New York Times o'qigan bo'lsangiz, World Health Organization, ya'ni Jahon sog'liqni saqlash tashkilotiga Xitoy bosim o'tkazgan pandemiyani e'lon qilmasligi to'g'risida va epidemiyani e'lon qilmasligi to'g'risida. Ya'ni bilsangiz, ular juda kech e'lon qilishdi. Bu dunyo miqyosidagi epidemiyadir va shuni e'lon qilishini kechiktirilishini asosiy sabablaridan biri o'sha jurnalistlarni anaqalariga ko'ra, nima deydi, topilmalariga ko'ra, Xitoy hukumati Jahon sog'liqni saqlash tashkilotiga bosim o'tkazib, vaqt berishni so'ragan va shu vaqt amalga oshirilgan. Uchinchi masala, agar yaqinda eshitgan bo'lsangiz, AQSh kongressida respublikachilarni boshlig'i, ya'ni hozir ular opozitsiyada, kongressda ya'ni kamchilik, ularning boshlig'i aytdiki, Ebola bilan agar shu kasallikni solishtiradigan bo'lsak, Ebolani nisbatan tez yo'q qilishga muyassar bo'ldik, chunki AQSh mutaxassislari shu Sierra Leone va Afrikaga uchib borib yordam berishdi. Chunki o'sha yerda kasallik tarqalganda butun dunyoga ular bong urishdi, hamma dunyo kelib yordam berib, o'sha yerda contain, ya'ni saqlab qolishdi. Xitoy esa buni beyiq tikkani uchun, aytmagani uchun juda ham tez tarqalib ketishga muvaffaq bo'ldi. Lekin bu narsada albatta faqat Xitoyni ayblash menimcha noto'g'ri bo'ladi. Endi AQSh bilan Xitoyga solishtirgan bo'lsak, AQShda ham bilasiz, ma'muriyat, prezident administratsiyasining boshlig'i ham boshida bu narsani muhim emas, gripni bir turi, shu kabi bir gaplarni ko'p gapirishdi va ularni shu gapirganning sabablari ham albatta siyosiy bo'ldi. Yana bir xatolardan biri National Security Council, ya'ni AQShning xavfsizlik qo'mitasida aynan shunday kasalliklar va pandemiyalarga qarshi kurashuvchi bir mutaxassislar ofisi bor edi. Shu ofisni ham aynan shu prezident 1,5 yil oldin bo'shatib yuborganligi haqida eshitdik. Shu ham balki qandaydir ma'noda ta'sir ko'rsatdi deyapti. Yana agar aytadigan bo'lsak, nima desam ekan, yana kimni ayblasak bilmadim, lekin baribir masalan shu chiqib ketishda xato kattaroq bo'ldi deb o'ylayman. Testirovni degan narsa bo'ldi. Bizda erkin ayirboshlash mumkin, lekin erkin suzadigan ko'rsatmasga hali bizda baribir davlat regulyatsiya qiladi. Men shu regulyatsiyadan ta'sir deb o'ylayman. Behzod Hoshimov degan yana bir tomoshabinimiz savol so'rabdi. Assalomu alaykum Behzod aka. AQSh inqiroziga qarshi 2,2 trillion dollar ajratdi. Buncha katta mablag'ning iste'molga kiritilishi monetar siyosatga salbiy ta'sir ko'rsatmaydimi? Yaxshi fikr. Men o'zimni javobim emas, AQSh federal rezervi javobini aytaman. Ularning fikricha yo'q. Nima uchun, qanday asoslashadi buni? Ular shu haqida bayonot ham qilgan. Endi masalan u darajada katta pul emas. Oddiyroq aytadigan bo'lsak. Ya'ni bu inflyatsiya oshishiga sabab bo'lmaydi.
Yo'q, inflyatsiya oshishi mumkin, lekin masalan giperinflyatsiya bo'lib 79-yil bo'ladi, bo'lmaydi. Tomoshabinlarimiz soni 150 dan oshibdi. Hammaga e'tibori uchun rahmat. Yana bir savol, 2008-yilgi global moliyaviy inqirozdan bugungi koronavirus keltirib chiqarayotgan moliyaviy iqtisodiy inqiroz orasida qanaqa farqlar bor? Qaysi biri og'irroq bo'ladi nazaringizda? Yana o'sha savolda bu inqirozni qiyin tarafi insonlarning xatti-harakatlarini bilmayman, hukumatlarning xatti-harakatlarini bilmayman. O'shaning uchun qaysinisi qiyinroq kechadi deganda, agar hozirgi inqirozimiz bugun tugasa, bu bitta gap. 2 oydan keyin tugasa, bu ikkinchi gap. Hozirning o'zida bir 16 million odam ishsiz qoldi AQShda. Shuning uchun ham katta ehtimol bilan hozirgi inqiroz qiyinroq bo'lsa kerak 2008-yildan. Lekin bu inqirozni 2008-yildan farqi shundaki, bu yerda ham talab, ham taklif tushib boradi. Biz iqtisodni o'chirib qo'yapmiz. 2008-yilda esa, masalan, umuman oddiy tushuntiradigan bo'lsa, ixtiyoriy moliyaviy inqiroz ko'pincha firmalar va insonlar pul xarajat qilishdan to'xtashidan kelib chiqadi. Ya'ni firmalar o'ylaydiki, yaqinda yomon davrlar kelyapti, shunga pulni g'amlaganimiz yaxshi, ishlatgandan ko'ra deydi. Insonlar ham xuddi shunday deydi va ular umumiy talabni tushirib borib, iqtisodni deylik inqirozga olib kelishadi. Lekin anaqa nima desamkin, hozirgi inqirozda biz ongli ravishda iqtisodni o'chirib qo'yapmiz. Ya'ni taklifni ham, talabni ham tushiryapmiz. Agar yana aytayotganim, bunaqa inqirozlar kamdan kam bo'lgan. Men o'zim tasavvur qila olmayapman qanaqa bunga o'xshagan inqirozlar bo'lganini, chunki agar urushlarni qarasak, masalan, Birinchi jahon urushi yoki Ikkinchi jahon urushini qarasak, ularda ham yalpi ichki mahsulot tushib ketmagan. Sababi davlat katta xarajatlarni harbiy sohaga yo'naltirgan. Ya'ni qurol yarog' ishlab chiqarish va shu urush uchun xarajatlari iqtisodni qanaqadir barqaror darajada ushlab turgan. Shuning uchun urushlar bilan ham solishtirib bo'lmaydigan darajadagi inqirozda. Demak, bozorda talab va taklif bilan muammo mavjud bo'lmagan bir paytda sun'iy ravishda inqiroz yaratildi deb aytsak ham bo'ladi. Talab va taklif sun'iy ravishda deshiga g'alati yo'q, lekin ongli ravishda to'xtatib qo'yildi. Bilib turib hammani uyga jo'natyapti va shu ishlab chiqarishni to'xtatib qo'ydik. Demak, mana shunday holatda pandemiya tugagandan keyin iqtisodiyotning qayta o'ziga kelishi 2008-yilgi inqirozga qaraganda tezroq bo'ladi deb o'ylaysiz, shunaqami? Yo'q, unaqa deb o'ylamayman, bilmayman. Ya'ni qanday bo'lishi mumkin? Qanchalik tez iqtisodiyot o'ziga kelishi mumkin? Pandemiya tugadi deylik, butun dunyoda. Masalan, pandemiya tugadi deylik, qiyin savol. Masalan, odamlar qachon ishga tushib ketdi degan savoldan boshlab gapirishimiz mumkin. Agar bilsangiz, AQShda ham odamlarning jamg'armalari ko'p emas. Anchaga yetmasligi mumkin. Masalan, 4 oy o'z hisobidan yashaydigan AQSh fuqarolarining soni menimcha 35% dan bo'lmasa kerak. Shuning uchun bu qiyin masala. Agar ko'pchilikka cho'zilsa qiyinroq, kamiga cho'zilsa osonroq. Shunday fikrlaylik. Ikkinchisi esa 2008-yildan keyin o'sish ham tez bo'ldi, lekin u darajada tez bo'lmadi. Masalan, 2008 bilan 2009 bilan 2019 orasidagi o'sish sur'atlari albatta unaqa tez emas. Warren Summers degan sobiq AQSh moliya vaziri Obama administratsiyasida ishlagan va shu Obamaning iqtisod bo'yicha maslahatchisi, Garvard universiteti professori hozirda. Shuni secular stagnation degan, menimcha, ya'ni iqtisod u darajada tez o'smagan 2008-yildan keyin. Sizningcha bu inqirozdan ko'proq kim zarar ko'radi? Boy davlatlarmi yoki qashshoq, endi rivojlanayotgan davlatlarmi? Tabiiyki, boy davlatlarda bu narsa ketish osonroq bo'ladi. Ya'ni inqirozdan chiqish osonroq bo'ladi. Tabiiy, albatta. Xuddi mamlakat ichida ham jamg'armasi bor, puli bor odamlar bu narsadan osonroq chiqqani kabi boyroq davlatlar ham osonroq chiqishi tabiiy. Endi albatta siyosiy sabablarga ko'ra ham xatolar qilib qo'yib o'ziga o'zi jabr ko'rsatmasa, lekin umuman olganda boyroq davlatlarda shunday favqulodda hodisalar bilan kurashishga resurslar ham ancha ko'proq bo'ladi.
Demak, O'zbekiston uchun asoratlari og'ir bo'lishi mumkin. Qarang, siz bitta narsani biling, siz O'zbekiston AQSh o'tganingizda qaysidir o'zgaruvchini konstant ushlab turishingiz kerak-da. Masalan, O'zbekistonda kishi boshiga kasallanish darajasi AQShdagi bo'lsa, balki ham biz masalan rivojlanmagan davlatlarda o'zgaruvchilar juda ko'p-da. Ya'ni bitta o'zgarishni ushlab olib turib, agar savol bersangiz, masalan, 100 ming kishiga kasallanish soni bir xil bo'lgan kambag'al mamlakatlar 100 ming kishiga va kasallanish soni xuddi shunday bo'lgan boy mamlakatlar orasidagi farq haqida gapiryapman. Hamma o'zgaruvchilar har xil mamlakatlarni solishtirish juda qiyin-da. Yo, O'zbekistondagi bugungi vaziyatga qarab baho bering. Masalan, mayli kasallanganlar soni ko'p emas u qadar, lekin iqtisodiyot butunlay to'xtadi. Karantin, hamma uyida, faqat oziq-ovqat va onlayn dostavka ishlar, bizneslar ishlayapti xolos. Mana shunday holatda O'zbekiston uchun bu iqtisodiyotdan chiqish, o'sha asoratlarni yengillatish uchun qanaqa choralar ko'rish kerak? Qarang, hozir uni oldingi so'zingizda O'zbekistonga qiyinroq bo'ladimi, AQShga qiyinroq bo'ladimi? O'zbekiston AQShni undan keyingi qo'shimcha savolim edi bu. Ya'ni demak, boy mamlakatlarga krizisdan chiqish osonroq bo'ladi. O'zbekiston boy emas. Demak, O'zbekiston uchun qiyinroq bo'ladi. Shundaymi? Yo'q, unday emas-da. Hamma masalan, boyroqlarga osonroq bo'ladi, hamma narsa teng bo'lgandir. Masalan, agar O'zbekiston shu karantin choralarini ko'rib turib, bir haftadan keyin chiqib ketsa bu krizisdan, bu inqirozdan. O'zbekistonga unchalik qiyin bo'lmaydi, lekin AQSh agar hech narsa qilmasdan turib 6 oy cho'zib yursa buni, balki AQSh qaytib kelishi qiyinroq bo'ladi, o'zini eski darajasiga. Tushuntira oldimmi? Ya'ni kasallanish darajasini konstant qilib oladi. Endi ikkinchi savolingizga O'zbekiston qilishi mumkin deganingizga bundan oldin ham ko'p aytdim. Menimcha O'zbekiston hozirgi karantin choralari o'zini oqlaydi. Ya'ni insonlarni harakatlanishi, to'planishini chegaralash jamiyat nuqtai nazaridan muhim ish va boya aytgandek juda mard va to'g'ri ish. Ya'ni hukumat bu narsada nihoyatda to'g'ri yo'l tutdi. Men o'zim shaxsan masalan O'zbekiston fuqarosi bo'lganimdan ham juda ham g'ururlandim ham bo'ladi-yu. Masalan, agar ko'rgan bo'lsangiz, prezident Shavkat Mirziyoyev majlislarda ham bu narsani jiddiyligi, bu narsaga jiddiy qarashligimiz haqida ancha oldin aytdi. Masalan, g'arb mamlakatlari boshqaruvchilari, deylik, Buyuk Britaniya bosh vaziridan tortib AQSh prezidentigacha bu narsani kamaytirib gapirdi. O'zbekiston esa bu jiddiyligini birinchi kundan qabul qilishdi. Bu bir. Ikkinchisi esa ko'rilgan choralarning keskinligi. Ya'ni bilindiki bu narsa katta ofatlarga olib kelishi mumkin. O'shanga aytilgan kundan shu iqtisodni o'chirishga qaror qilishdi. O'zbekistonda iqtisodni o'chirishga qaror qilish juda katta mardlik talab etadi, chunki shuncha odam ishsiz qoladi, shuncha odam qiynalib qoladi. Bu ham bunday qaror ham aminman oson bo'lmagan bunday qarorni qabul qilish. Lekin hech narsaga qaramasdan shunday qarorni qabul qilishdi va shu narsa to'g'ri bo'ldi. Endi O'zbekiston qanday choralarni ko'radi agar mana shu pandemiya qancha cho'zilsa degan savol bor. Agar bu pandemiya uzoq cho'zilsa, qarorlar yoki qilinadigan ishlar ko'proq bo'ladi. Bu pandemiya tez o'tib ketsa, hamma uyda o'tirib, hammasi yaxshi bo'lib ketsa, nima deydi, osonroq chiqib ketadi. Hozirda masalan, men to'g'ri deb ko'radigan choralarim, bu shaxsiy fikrim ham bo'ladi. Bu O'zbekistondagi deylik kam ta'minlangan oilalarga yoki umuman daromadsiz qolgan oilalarga to'g'ridan-to'g'ri pul mablag'larini ajratish. Qanday hajmda bilmayman-ku, lekin nima desam ekan, qandaydir hajmda pul mablag'larini ajratish maqsadga muvofiq bo'ladi. Bu ikkita masalani hal qiladi. Birinchi masala bu albatta shu insonlar jon saqlashiga, shu insonlar shu inqirozdan chiqib ketishiga osonlikcha deyolmayman, unchalik qiynalmasdan chiqib ketishiga yordam beradi. Ikkinchisi esa iqtisod o'z oyog'iga turib olishiga yordam beradi. Chunki insonlarga berilgan pul keyin iqtisodga chiqadi. Bu o'sha davlat bergan pulni odamlar qayerda ishlatishadi va u davlat oyoqqa turib oladi. Oddiy qilib aytsak, masalan, hozir inqiroz tugadi, pandemiya tugadi, hamma uyga ko'chaga chiqsin desa, hech kimning qo'lida pul bo'lmasa, firmalar ham, ya'ni o'sha ko'chada aytilgan somsaxona ham, sartaroshxona ham, novvoyxona ham barchasi yopilib ketishiga to'g'ri keladi, chunki hech kimda pul bo'lmaydi. Agar davlat hammaga pul bersa, o'sha olgan pulini kimdir sartaroshxonaga boradi, kimdir dorixonaga boradi, kimdir somsaxonaga borib xarajat qiladi. O'sha xarajatlari keyin o'sha deylik somsaxonada ishlaydiganlarning oyligi bo'ladi,
somsaxonani boshlig'iga ham pul bo'ladi. U pulni borib yana qayergadir ishlatadi va iqtisodiyot sekin-sekin o'z oyog'iga turib oladi. Shu nuqtai nazardan o'ylaymanki, to'g'ridan-to'g'ri katta miqdorda pul berish maqsadga muvofiq. Ko'p mamlakatlar shunday siyosatni qo'llashyapti, aynan shu sabablarga ko'ra. Bizneslargachi, biznes va kompaniyalarga ham yordam berish kerakmi? Yo'q, masalan, nazariyada ham yordam berish kerak. Lekin men masalan, amaliyotda fikr yuritsam, bizneslarga yordam berish nihoyatda qiyin va korrupsiya kabi narsalarni olib kelishi mumkin. Keyin AQSh haqida gapirsa ham bo'ladi bu haqida. AQSh ham $500 milliard berishdi Moliya vazirligiga bizneslarni qutqarishga, ya'ni chorlab. Shunda hozir mana demokratlar bilan Moliya vazirligi orasida katta bahslar bo'lyapti. Sababi qanday qilib shu $500 milliardni tarqatamiz degan savolda. Masalan, Boeing aviakompaniyasi Boeing zavodiga pul beramizmi yoki Delta aviakompaniyasiga pul beramizmi? Qanday miqdorda kimga beramiz? Kim ko'proq jabr ko'rgan? Qanday qilib bilsa bo'ladi? Va shu kabi savollar bor. Masalan, qaysidir kompaniya hozir qiyinroq ahvolda, bu aynan pandemiya debmi yoki yomon menejmentmi? Qaysidir kompaniya masalan favqulodda kun yoki qora kun uchun pul saqlab qo'ygan. O'sha kompaniya endi pul saqlab qo'ygani uchun jabrlanish kerakmi? Chunki hozir puli bor. Lekin davlatdan yordam olmaydi. Bu qanaqadir adolat va shu kabi narsalarni olib keladi. Shuning uchun AQSh ham endi 2 trillionni 500 milliarddan shunga ajratishgan va katta bahslarga olib keladi. Vaholanki bu public, ya'ni butun kompaniyalarni hamma buxgalteriyaning 2 yildan beri bor kompaniyalarga ketyapti. O'zbekistonda esa masalan aksariyat kompaniyalar deylik xususiy, ya'ni ular qancha zarar ko'rgani va hokazo bilish qiyin. Masalan deylik qo'shni mahalladagi somsaxona ham balki registratsiyasi bordir, lekin hamma deylik soliqlarni to'lab kelmagandir yoki tushumini ochiqlamagandir va hokazo. O'zbekistonda nima deydi, iqtisodiyot yarmi taxminan legallashtirilmagan bo'ladi. Shu nuqtai nazardan kelib chiqib, O'zbekistonda bu narsa qanday qilinishi haqida menda savollarim ko'proq, javoblarim ko'p. Shuning uchun ham kompaniyalarga qanday yordam berish nihoyatda qiyin bo'lgani sababli bir aniq javob hozir, eng kamida hozir yo'q menda. Xabaringiz bor, O'zbekistonda bu yil raqamli iqtisodiyot yili deb e'lon qilingan. Sizningcha koronavirus raqamli iqtisodiyotga o'tish jarayonini O'zbekistonda tezlashtiradimi? Endi men raqamli iqtisodiyot ta'rifini hamma har xil talqin qiladi, shuning uchun hammada o'zining talqini bor. Bu masalan ilmiy bir atama bo'lmagani uchun bir narsa aytishim qiyin, lekin umumiy tushunishim bo'yicha raqamli iqtisodiyot ma'nigini insonlar ko'p narsani onlayn internet orqali amalga oshirishi ta'rif beradigan bo'lsak, bu ta'rif to'g'rimi noto'g'rimi bahslasa bo'ladi. Balki yordam berishi mumkin, lekin yana aytish qiyin deb aniq ham o'tadi deyishim sal qiyinroq. Ayni paytda hamma uyda o'tirgani uchun pul muomalasi asosan onlayn, banklar aro, bank kartochkalari orqali bo'lyapti O'zbekistonda. Va shu paytda O'zbekiston soliq qo'mitasi 30 million so'mdan ortiq bo'lgan tushumlarni, pul o'tkazmalarini banklar soliq xizmatiga xabar berish kerak va buni majburiy qilish kerak degan bir taklif bilan chiqdi. Bu taklifga sizning munosabatingiz qanday? Xo'sh, o'zi aslida bunday deylik bunday harakatlarni tagida bir mantiq bo'ladi odatda va soliq qo'mitasi bunday qilganini men nimaga qilganini yaxshi tushunib turibman. Ular deylik legallashmagan bozor deyiladi, qanaqa bo'ladi? Xufiyona iqtisodiyot. Xufiyona iqtisodiyotga qarshi kurashishga bir choralardan biri deb ko'rishyapti. Faqat O'zbekistonda emas, juda ko'p mamlakatlarda ham shunga o'xshagan praktika qo'llanyapti. Masalan, AQShda ham ancha $15,000 atrofida pul o'tkazilmasi bo'lsa, soliq qo'mitasi bundan xabar oladi. Lekin deylik odam masalan soliq qo'mitasi o'zidagi axborotlar bilan solishtirib aytishi mumkin, ha bu odam deylik pul topib kelgan, mayli nima qilsa qilsin degan bir fikr bor.
O'zbekistonda esa menimcha hamma haqida ham axborotlar, ya'ni moliyaviy sharoit haqida axborotlar sal qiyinroq bo'lgani uchun bu narsani amalga oshirish ham qiyinroq, chunki o'z daromadlaridan, ish daromadlaridan soliq to'lovchilar soni 5,6 million, mamlakatda ishga loyihatlilar soni 18,9 million. Bu degani, masalan, deylik, men bir odamni repetitorlik qilsam bir odamga, u odamga naqd to'lasa, u deylik o'sha xufiyonat iqtisodiyotiga pul bo'ladi va o'sha pulim lekin legal, unda masalan bir noqonuniy ishdan topilgan pul emas, lekin masalan soliq to'lamagan uchun qanaqa ma'noda noqonuniy bo'lib qolishi mumkin. Shuning uchun ham iqtisodiyot undanda naqdga o'tib ketishi menda xavfi bor deb o'ylayman. Men shu haqida shunday fikrlayman. Tushunarli. Demak, niyat xolis bo'lgani bilan ijrosi murakkab demoqchisiz. Ya'ni bu aks natija berishi mumkin ko'zlangan maqsaddan ko'ra. Sizning savollaringiz qiyin qismi shundaki, ular juda murakkab va yo'q, oq qora emasda, juda ham ko'p o'ylaydigan joylari bor. Shuning uchun ham masalan noto'g'ri qildi, 100% noto'g'ri qildi deyishga qo'shmasman. Lekin bog'liq yana bitta savol unda, Behzod. Mana xufiyona iqtisodiyot O'zbekistonda yuqori bo'lgani uchun bu narsaning o'sha ijrosi murakkab, qiyin deyapsiz. Xo'p, xufiyona iqtisodiyotni kamaytirish uchun qanaqa choralar ko'rish kerak O'zbekistondagi jamiyatda? Yana bitta narsa aytaylik, O'zbekistonda xufiyona iqtisodiyot o'z daromadlariga nisbatan katta emas. O'zbekistondagi daromadlarga ega mamlakatlarda odatda xufiyona iqtisodiyot ham katta. Necha foiz O'zbekistonda taxminan bilasizmi? Ma'na so'zim emas, o'sha paytda iqtisodiyot vaziri o'rinbosari Mubin Mirzayev fikriga ko'ra 50% tashkil etadi. Bu oz emas. Oz emas, lekin boshqa O'zbekistonga o'xshagan mamlakatlarda ham xuddi shundayda taxminan. Yoki undan ko'proq bo'lishi mumkin. Bizda ya'ni soliq yig'ilishi ancha kattaroq. Masalan, Pokiston yoki Hindistonga solishtirsak, bizda boya aytdim, bizda 5,6 million daromad solig'ini to'lashadi, 18,9 millionni bilmaymiz. Hindistonda yoki Pokistonda yoki shu kabi mamlakatlarda bu raqamlar ancha yomonroq. Ya'ni bizda foizda baribir ancha ko'proq. Ya'ni biz xufiyonalikdan ancha bu yerda o'zimizni darajamiz uchun hozir aytmoqchiman, hozir xufiyonatdan qarash kerak emas degan bir tushuncha bo'lmasin, lekin meni bir xursand qilgan narsalardan biri O'zbekiston hukumati soliq tizimi va moliyaviy tizimining yaxshi taraflaridan biri o'zimizni daromadlarimiz darajasiga nisbatan xufiyona iqtisodiyotimiz katta emas. Shuning uchun o'zi umuman xufiyona iqtisodiyotni davlat ulushida kamayishi iqtisodiyot o'sishiga ham bog'liq joy bor. Iqtisodiyot o'sgan sari xufiyona iqtisodiyot kamayib boradi. Masalan, AQShdagi mamlakatlarda legal bizneslar nimaga xufiyonaga kirib ketmasligini sabablaridan biri ularda ham bu yerda ham xususiy soliq to'lashni yaxshi ko'rmaydi. Ya'ni O'zbekistonda ham xususiy soliq to'lashni yaxshi ko'rmaydi. Bu o'zbeklarga xos bir xususiyat emas, bu hamma yerda bor bir narsa. Lekin bu yerda rag'batlar ham bor. Masalan, agar sizni firmangiz xufiyona faoliyat olib borsa yoki tushumini ko'rsatmasa, kredit olish qiyin bo'ladi. Va shu kabi narsalar, yoki sotilish qiyin bo'ladi. Endi kredit ola olmasangiz, sizning raqobatchilaringiz moliyaviy resurslarni ko'proq jalb qilib, sizdan tezroq o'sib ketishi mumkin. Shu sababdan ko'ra sizga ham masalan tushumni bekitish maqsadga muvofiq emas. Yana katta narsa, O'zbekiston xufiyona iqtisodiyotda ko'p yillardan beri bizda soliq tushumdan olinardi. Ya'ni masalan bir joyda masalan shu somsaxonada 100 so'm savdo qilsa, 5 so'm yoki 10 so'mni davlatga berishingizga to'g'ri keladi. Daromad darajangizga qaramasdan. Bu degani siz o'sha tushumni kamaytirishga harakat qilsangiz, soliq qismingiz ham kam bo'ladi. Hozir esa agar daromad ya'ni foyda solig'iga o'tganimiz sababli nima deydi, tushumni bekitish maqsadga muvofiq emas. Ya'ni butun tushumni ko'rsatadi va xarajatlarni ko'rsatadi. Shu tushumdan xarajatlarni olib tashlab, o'sha qolgan daromadidan hozir soliq olinadi. Shuning uchun ham bekitishga qanaqadir rag'bat ham qolmaydi. Chunki xususiy iqtisodiyotni deylik mamlakat darajasida qismi kamayib boryapti. Uchinchisi esa bundan oldin ham O'zbekistonda har bir yollagan ishingizga, ya'ni har bir inson ishga olsangiz, nihoyatda katta soliqlar to'lar edingiz. Hozir shu soliqlar ham kamaygani uchun ishlayotgan ishlaringizni legal ravishda ro'yxatdan o'tkazish ham qandaydir rag'batlari bor. Shu. Tushunarli. Eslatib o'tamiz, aziz tomoshabinlar, biz Viskonsin universiteti
doktoranti iqtisodchi Behzod Hoshimov bilan jonli muloqot olib boryapmiz. Savollaringiz bo'lsa albatta berishingiz mumkin. Imkon qadar ularni ham mehmonimizga berishga harakat qilamiz. Shunday tushgan savollardan biri Behzod, mana bu demak koronavirus paytida yuz bergan inqiroz O'zbekiston Markaziy bankining qayta moliyalash stavkasiga ta'sir qilishi mumkinmi? O'zgarishi mumkinmi deb so'rayapti. Ta'sir qilishi mumkin. Masalan, qayta moliyalash stavkasi bu tabiiy bir narsa bo'lmagani uchun o'sha Markaziy bankimizni qanday fikrlashiga qaraymiz, ular shabaka qanday baholashiga qaraymiz. Shuning uchun hozircha bunda javob bera olmayman deylik. Mayli. Yana bir tomoshabinimiz Avaz Saboyev yozibdi. O'zbekistonda energiya mustaqilligini yaratish uchun hozir eng yaxshi payt deb qayerdadir maqola chiqargan edingiz. Shu bo'yicha ham ma'lumot bersangiz. Ya'ni nima uchun hozir O'zbekistonda energiya mustaqilligini yaratishning ayni payti deb hisoblaysiz? Bunday maqola yozmaganman. Menimcha adashtirishyapti. Men yozgan narsa nima bo'ldiki, davlat energiya bozorini islohot qilish uchun yaxshi paytlardan biri. Chunki davlat ko'p yillardan beri energiya sohasida subsidiyalar berib kelgan. Bu subsidiyalar yomon narsa. Byudjet uchun, fiskal siyosat uchun katta bir mablag'. Shularni olib tashlash kerak dedim. Bir, ikkinchisi esa o'sha bozorda raqobatni kuchaytirish kerak. Ya'ni xususiy idoralar o'sha benzin yoki energetika bozorida kurashishini ta'minlash kerak. Nima uchun hozir yaxshi payt dedim? Chunki hozir benzinni ya'ni neft narxi kam bo'lgani uchun, past bo'lgani uchun hozir subsidiya olib tashlangan taqdirda ham iste'molchilar uchun benzin narxi qimmatlashmaydi va odamlar bu islohotlarni yomon deb bilmaydi. O'zi odatda bu subsidiyalar olinish juda ham og'riqli islohotlar hisoblanadi. Shuning uchun hozir barcha shu energetika sohasidagi subsidiyalardan voz kechish uchun ayni payt, chunki qaytaraman, hozirdagi arzon energetika oxirgi bir 20 yilda bo'lmaganligi sababli biz ham o'sha fiskal mablag'larimizni boshqa joylarga yo'naltirish uchun o'sha yerdan subsidiyalarni olib qo'yishga ayni vaqtida mustaqillik ya'ni chet eldan olmaslik degan gapni gapirmadim. Aksincha aytdimki, masalan shu import qilishga energetikani, ya'ni shu neftni import qilishga, benzinni import qilishga, boshqa yoqilg'i materiallarni import qilishga ochiq qo'yish kerak va import qiladigan idoralar ixtiyoriy bo'lishi kerak. Hech qanday cheklov qo'ymaslik kerak degan fikrni aytgandim. Yaqinda adashmasam shunday bir qaror e'lon qilindi O'zbekistonda. Ya'ni shu narxlarni belgilashni bozor mexanizmlariga o'tkazish. Aynan shu narsami yoki bu yerda hali qilinmagan yana ishlar bormi? Qilinmagan ishlar bor. Bu shu bozorga to'g'ri, siz gapingiz to'g'ri. Men xursand bo'ldim bu yangilikni o'qib, yaxshi yangilik deb o'ylayman. Endi hozir bozor belgilaydi, lekin o'sha yangilikni bir yomon taraflaridan biri shundaki, u bozorda raqobat ostidagi firmalar soni cheklangan. Ya'ni 5-6 ta yoki 50 ta yoki 100 ta tashkilot bo'lsa ham hozir aniq raqam esimda yo'q. U idoralar soni cheklangan va yangi idora kirish uchun davlat regulyatsiyasi borligi degani bu sohada hali ham raqobat cheklangan. Ya'ni erkin narx bo'lish uchun muhim narxlardan biri, shartlardan biri bu bozorga kirish erkinligi. Shu bozorga kirish erkinligi hali ta'minlanmagan. Maqsud Asqarov ismli tomoshabin yana savol yuboribdi. Koronavirus tufayli xususiylashtirish jarayoni sekinlashishi mumkinmi? O'zbekistonda eng birinchi bo'lib qaysi sohalarni davlat tasarrufidan chiqarish kerak deb o'ylaysiz? Ikkita savol ekan. Tushunaman. Birinchi savol, o'ylaymanki sal sekinlashishi mumkin, chunki hozir hukumat va shu narsa bilan shug'ullanadigan insonlarni vaqti cheklanganligi sababli bu narsa haqida hozir o'ylamay turgan bo'lishligi mumkin. Bu mening gumonim shunday. Ikkinchisi, ularning fikrlari qanday bo'lishi mumkinki, hozir barcha davlat mulkining narxi tushib ketgan, endi inqirozda masalan narxlar tushadi va shu sababdan hozir sotishga vaqt emas degan fikr yuritishligi mumkin. Shuning sababdan ham xususiylashtirish haqiqatan sekinlashishi mumkin. Ikkinchi savolga keladigan bo'lsak, davlat nimalarni xususiylashtirish kerak degan savolni oson javobi, nimalar davlatsiz ham yaxshi faoliyat olib boradi degan javob berish mumkin. Masalan, tabiiyki agar o'sha
davlatga tegishli bo'lgan bir idora yoki davlatga tegishli bir bo'lgan bir bino yoki qanaqa tashkilot raqobatli bozorda bo'lsa, u narsani xususiylashtirish osonroq. Masalan, davlatga tegishli bo'lgan to'yxona bo'lsa, misol uchun, uni sotish oson, chunki to'yxonalar ko'p, raqobat ko'p, qanaqa monopolizatsiya, xususiy monopoliya bo'lib qolishga yo'l qo'ymaymiz. Lekin bir xil narsalarni xususiylashtirish kerak emas yoki qiyinroq, bu deylik ommaviy tovarlarni tarqatilishi, masalan, elektr energiya yoki masalan, xavfsizlik kabi narsalarni xususiylashtirmaganimiz yaxshi. Shuning uchun ham davlatda masalan hozir juda ham katta bir masalan anaqa bor, ro'yxat bor, ko'rib chiqib ko'rsa bo'ladi, deylik, shu mehmonxonalardan tortib, to'yxonalardan tortib, qanaqadir zavod, sklad va shu kabi narsalar albatta hammasini xususiylashtirib borsak, hech qanday yomon taraflari yo'q, chunki ularni sotib olgan insonlar chet el investorlar bo'ladimi, mahalliy investorlar bo'ladimi, ular raqobatli bozorlarda faoliyat olib borishadi. Shuning uchun ham raqobat nuqtai nazaridan hech qanday qo'rquv bo'lmasligi kerak. Frank Karimov ismli yana bir tomoshabin savol beryapti. O'zbekistonda siyosiy islohotlarni amalga oshirmasdan turib, bozor iqtisodiyotiga to'liq o'tish va iqtisodiy rivojlanishga erishish mumkinmi? Siyosiy islohotlar deganda hamma har xil narsa tushunadi, lekin iqtisodchilar fikri qandayki, agar mamlakatda adolatli va kompetent sud tizimi bo'lsa va nima desam, siyosiy nima bo'ladi, ijro hukumati, sud hukumati va qonun ishlab chiqarish hukumati nima deyiladi? Hokimiyatlar bo'linishi. Hokimiyatlar bo'linishi ham aniq va ravshan belgilansa, albatta deylik, bozor iqtisodiyoti o'sish osonroq bo'ladi va iqtisodiy o'sish ham kerakli darajada osonroq bo'ladi. Shuning uchun ham siyosiy tizim iqtisodiy rivojlanish uchun muhim hisoblanadi. Demak, qonun ustuvorligi muhim. Ya'ni qonun ustuvorligini ta'minlash, bu qonun ustuvorligini ta'minlovchi organlar ham kuchliligini ta'minlash juda ham muhim albatta. Azizbek Safarovdan yana bir savol. Fond bozorini rivojlantirish O'zbekistonda nega qiyin bo'lyapti? Javoblardan biri sud tizimi ham. Masalan, fond bozorini masalan umuman stock market yaxshi ishlash uchun albatta qonun ustuvorligi va sud mexanizmlari rivojlangan bo'lishi kerak. Masalan, qonuniy islohotlar bu masalada juda ham muhim. Yana bir savol Avaz Isaboyevdan. Iqtisodiy inqiroz paytida aksiya sotib olish to'g'ri investitsiyami yoki noto'g'ri? Odatda moliyaviy maslahatlar bermayman, lekin hamma biladiki, inqiroz paytida, deylik, masalan, naqd pulingiz bo'lsa yaxshiroq. Chunki hamma narsani shu jumladan deylik, ko'chmas mulk aksiyalar barcha narxi tushib ketadi. Shu tushib ketishda agar sizda naqd pul bo'lsa, ularni sotib olish imkoniyati sizda tug'iladi. O'zimdan savol sizga. Koronavirus tufayli paydo bo'lgan bu turg'unlik, bu inqirozning bir iqtisodiyot uchun foydali jihatlari ham bormi? Nimadir bir ijobiy narsani olishimiz mumkinmi buning oxirida? Kecha ham savol berishdi. Endi bilmadim, qanaqadir ma'noda jamiyatga saboqlar bo'lishi mumkin. Shunaqa, ya'ni iqtisodiy yaxshi deshim albatta xato bo'lardi, lekin jamiyat ko'p saboqlar olishi mumkin. Masalan, AQSh jamiyati ham, rivojlanayotgan davlatlar jamiyati ham qanday qilib deylik tayyor bo'lishimiz mumkin va hokazo. Masalan, men AQShda jamiyatdagi kuchni ancha ko'ryapman. Laboratoriyalar, minglab laboratoriyalar testlarni ustida ishlashyapti. Minglab laboratoriyalar dorilarni ustida ishlashyapti. Va shu kabi harakatlar ancha jamiyatni jipslashtiradi, bir-birimizga bog'liqligimizni aytadi. Bu menimcha ijobiy anaqalar bo'lishi mumkin, asoratlari bo'lishi mumkin.
Yaxshi. Hasan Xudoyberdiyevdan savol: karantin davrida aholiga pul berish yaxshi yo'l deb aytdingiz, lekin kambag'al aholini qanday aniqlaymiz? Naqd ko'rinishda berish yaxshimi yoki tovar ko'rinishida? Naqd ko'rinishida yaxshi. Qanday aniqlaymiz? Haqiqatdan qiyin savol. Shu savolni ustida o'ylayapman men ham. Hozir o'ylashim bo'yicha bir ikkita narsa bilsak bo'ladi. O'zi masalan AQShda va shu kabi mamlakatlarda ham qanday kambag'al odamni bilamiz degan savol tug'ilganda, ular byurokratiya orqali bilamiz degan fikr berishgan. Ya'ni kambag'al odam qanaqadir narsa borib to'ldiradi yoki mahallada yashagan joyga yetadi va hokazo qilib turib keyin bilib olsak bo'ladi. Ya'ni masalan odatda o'ziga to'q odam bunday byurokratiyadan o'tkisi kelmaganligi uchun o'sha qozondan olib tashlanadi. Masalan, agar siz haqiqatan pulingiz bo'lsa, men kambag'alman degan bir xat yozish yoki qog'oz to'ldirish yoki qayergadan topshirish menimcha xohlamasligingiz mumkin va shu narsa orqali bilib olish mumkin. Ya'ni ikkinchidan, masalan, O'zbekistonda shu mahalla tizimi nisbatan rivojlangan bo'lgani uchun mahallada ham kam ta'minlangan yoki moliyaviy nuqtai nazardan qiynalganlar haqida anaqalar bor, nima deydi, axborotlar bor shu mahalla komissiyasida. Shuning uchun ham menimcha bu juda katta bir masala emas, lekin to'g'ri, men qo'shilaman, oson emas, lekin ilojini topsa bo'ladi. Lekin bu holatda ham korrupsiya aralashishi mumkin agar mahalla yoki qaysidir inson omilini qo'shadigan bo'lsak, kimning pul olishi bilmasligi. Balki yoppasiga barcha aholiga xuddi AQShda bo'lganidek bir xil miqdorda summa tarqatish to'g'ri bo'ladimi? To'g'ri, ya'ni qarang, to'g'riroq bo'lishi mumkin, lekin O'zbekistonda resurslar AQShdan ko'ra cheklanganroqda. Shuning uchun ham sal odam qo'rqadi. Keyin yana aytayotganim, masalan, O'zbekistonda 5 million uy xo'jaliklariga pul tarqatilsa, menimcha ko'p juda kambag'al bo'lmagan odamlar shu joyga borishdan yoki shu joydan pul so'rashdan balki or qilishi mumkin degan bir anaqa fikr ham borda menda. Yoki undan oson, masalan, eng zaiflardan boshlab berishimiz mumkin. Masalan, deylik, beva farzandlari bor ayollar yoki o'sha kam ta'minlanganlar ro'yxatlaridan boshlab turib ish yuritsak, bir necha millionga tez yetib olamiz deb o'ylayman. Ya'ni bu darajada qiyin masala emas. Ayniqsa shu inqirozdan oldin ham kambag'al bo'lgan insonlar ro'yxati borligi baribir muhim deb o'ylayman. Shu yerda tomoshabinlarga eslatib ketsak bo'ladi, AQShda 2,2 trillion dollarlik yordam dasturi doirasida har bir demak shaxsga 1200 dollardan naqd pul ko'rinishida yordam beriladigan bo'lyapti va bolalarga qo'shimcha 500 dollardan. Lekin shu yerda eslatib ketsak bo'ladi, Behzod, siz ham bilasiz, daromadga qarab o'zgaradi summa. Masalan, 99 ming dollargacha daromad topadiganlarga berilyapti, lekin 75 ming dollargacha bo'lgan daromadi bor oilalargagina bir kishiga 1200 dollardan beriladi va bu kamayib boradi. Va Amerikada buning imkoni bor, negaki soliq to'laydi bu yerda hamma. O'sha soliq xizmatida o'sha soliq to'lovchilarning ma'lumotlari bor, kim qancha daromad oladi, kim qancha topadi, shunga qarab hal qilish oson. Lekin O'zbekistonda siz aytganingizdek bu haqda ma'lumotlar yo'q, buni ijrosi ham ancha murakkab. Yo'q, O'zbekistonda ham bor ma'lumotlar soliq tizimida, lekin bu aytgandek, atiga 5,6 million aholi haqida ma'lumotlar bor. Qolgan 19 million hammasi haqida emas. Maqsad Asqarovdan yana bir savol kelibdi. Fitch O'zbekiston iqtisodiyoti o'sish sur'ati kutilmasini pasaytirdi va byudjet defitsitini yalpi ichki mahsulotga nisbatan ulushi o'sishini prognoz qildi. Defitsitni pasaytirishga to'g'ri kelsa, davlat qaysi xarajatlarni kamaytirishi kerak? Men o'z odatda davlat ko'p xarajat qilmasligi tarafdoriman, lekin hozirgi sharoitda davlat ko'p xarajat qilishi tarafdori bo'lib qoldim. Emas, ya'ni hozir vaziyat shundayki, davlat hozir xarajat qilishi nihoyatda kerak. Odatda kerak emas. Endi qaysi joyni qisqartirish degan savolga ko'proq siyosatchilar javob berish kerak deb o'ylayman va jamiyat javob berish kerak. Biz jamiyat sifatida o'zimiz aytishimiz kerak, bizga bu narsani moliyalashtirish muhimroq yoki bu narsani moliyalashtirish muhimroq. Shu narsa haqida mulohaza olib boradigan institut parlament, ya'ni parlament deputatlari aytish kerak, bizga deylik, masalan, Fanlar akademiyasini moliyalashtirish kerakmi yoki deylik
konsert idorasini yoki hamma har xil fikrlashi mumkin. Shuning uchun bu qanaqa jamiyatning konsensus fikr bo'lib chiqish kerak. Shunga masalan menga bir narsa to'g'ri deb bilsam, bu juda subyektiv fikr bo'ladi. Jamiyat nuqtai nazaridan nima to'g'riligini aytish menga emas, ya'ni kamaytirish kerak, nimani kamaytirish kerak, bu mani tasarrufimdagi yoki mani mutaxassisligimdagi bir fikr emas. Bu demokratiyada jamiyat o'zi tanlash kerak. Umuman O'zbekistonda davlat xarajatlari yalpi ichki mahsulotga nisbatan boshqa shunga o'xshash davlatlar orasida yuqorimi, pastmi? Juda ham yuqori. O'zbekiston AQShdan ham yuqori. O'zbekistonni davlat xarajatlari yalpi ichki mahsulotga nisbati taxminan shu G'arbiy Yevropa, Fransiya kabi mamlakatlardagi lekin ko'p rivojlanayotgan mamlakatlar yoki kambag'al bo'lib boyigan mamlakatlar, masalan Singapurmi, Janubiy Koreyami, qanday deman, Yaponiyami, bularda Xitoy ixtiyoriy mamlakatlarda davlat xarajatlarini yalpi ichki mahsulotga nisbati O'zbekistondan ancha kamroq. Tushunarli. Tomoshabinlarimiz soni 200 dan oshdi. Yangi qo'shilganlarga eslatib o'tamiz. Bugun biz Viskonsin universiteti doktoranti Behzod Hoshimov bilan suhbatlashyapmiz. Koronavirus, umuman iqtisodiyot haqida, bugun dunyoda yuz berayotgan o'zgarishlar haqida. Furqat Nurimovdan yana bir savol. Behzod, islomiy moliya, islomiy bank tizimiga munosabatingiz va bu tizimning O'zbekistonga kirib kelish ehtimoli haqida nima deya olasiz? Xo'sh, kirib kelish ehtimoli haqida hech nima deya olmayman. Munosabatim bu tizim ko'p musulmon davlatlarda ham juda rivojlangan deya olmayman. Rivojlangan mamlakatlar bor, bir ikkita, masalan Malayziyada ozgina rivojlangan, Indoneziyada ozgina rivojlangan, qandaydir ma'noda Birlashgan Arab Amirliklarida ozgina rivojlangan, lekin menimcha g'oyasi juda ham qiziq. Menga bu g'oya, ya'ni islom moliyasidagi g'oyasi, asosiy g'oyasi, ya'ni risklarni, xavf-xatarlarni investorlar va tadbirkorlar teng olishi hozirgi AQShdagi Silikon vodiysidagi bizneslarga o'xshataman. Silikon vodiysida ham agar bir tadbirkor investitsiya olmoqchi bo'lsa, boshqa investorga kelib aytadiki, menga $1 million bering, shunda biznesim 30% sizniki, 70% meniki, endi cho'ksak birga cho'kamiz, chiqsak birga chiqamiz. Odatiy moliyaviy tizim, masalan bankka borsa, bankka farqi yo'q, u tadbirkor cho'kadimi, o'sadimi. Shuning uchun ham ko'p startaplar, ya'ni hozir AQShdagi tez o'suvchi firmalar ko'pi shunday islom moliyasiga yaqin g'oyaga o'xshagan moliyaviy tizimlar orqali moliyalashtiriladi va ular ancha muvaffaqiyatli. Shuning uchun ham aynan shu joyda menimcha bu juda ham bir chiroyli bir tizim deb o'ylayman. Chunki rag'batlar to'g'ri taqsimlangan investorlar va tadbirkorlar orasida. Umuman islom moliyasi bo'yicha O'zbekistonda qonunchilik bormi? Ya'ni islom moliyasi bugun O'zbekistondagi bank moliya tizimiga oid qonunchilikka mos keladimi yoki yangi bir islohotlar qilish kerakmi bu sohada ham? To'g'risi bilmayman. Yaxshi. Bir kitob o'qiyaman, hozir xato gap qo'yishdan qo'rqaman. Tushunarli. Laziz Suyunovdan bir savol. Pandemiya davri tugagandan keyin iqtisodiyotning gurkirab o'sishi yuz beradimi? Oxirgi inqirozlardan keyin shunday davr bo'lgan-ku. Boshida gapirdi-yu, inqirozdan keyin qaytib kelish V shaklida bo'ladimi, U shaklida bo'ladimi, L shaklida bo'ladimi? Ya'ni agar siz V shaklida bo'ladi deb hisoblasangiz, albatta bu optimizm. Ko'p iqtisodchilar unday bo'lmaydi deyishadi. Ya'ni inqiroz kuchli bo'ladi va Uga o'xshab sekin keyin qayta ko'tariladi deb o'ylashyapti. Men boya aytgandek, bu yerda o'zgaruvchilar ko'p bo'lgani uchun bir narsa aytish qiyin. O'zgaruvchilar har bir 7 milliard odam xatti-harakatlarida buni bashorat qilish umuman aqlga bovar qilmaydi. Chunki bashorat qilgan zahotiga o'zgarib qolishi mumkin. Qaysi bir odam ko'chaga chiqadi, yana bir 30 odamni kasallantiradi, shu bilan butun modelingiz qulab tushadi. Tushunarli. Yana bir umumiy savol beraman. O'zbekiston kabi rivojlanayotgan davlatlar hozirgi sharoitda minimum iqtisodiy zarar bilan chiqish uchun qanday choralarni ko'rish kerak? Hozir ko'rmayotgan agar choralar bo'lsa, masalan, naqd pul aholiga tarqatishni bir taklif sifatida aytdingiz. Bundan boshqa yana nimalarni tavsiya qilgan bo'lardingiz?
Endi choralardan biri, men doim shularga tarafdor bo'lganman. Albatta, masalan, deylik, savdoga bo'lgan to'siqlarni olib tashlash. Import va eksportga bo'lgan to'siqlarni, bojlarni olib tashlash. Bojlar kamaysa, albatta, hamma tovarlar narxlari tushadi. Bu ham odamlarga qandaydir bo'lsa ham foyda keltiradi. Yana bir narsa, ko'p davlat idoralari samarasizligi, ko'p davlat idoralari iqtisodiyotning ko'p sektorlarida bo'lganligi uchun ular samarasiz va raqobatga cheklovlar qo'yishadi. Shu raqobat cheklovini natijasida narxlar qimmatlashadi. Shuning uchun ham davlat agar qandaydir sektorlardan chiqib ketsa, bu yerda narxlar tushadi va odamlarga oson bo'ladi. Oddiy qilib aytsam, masalan, hozir benzinda biz ashxoslanishamiz, benzin 2,5 barobarga tushib ketdi oxirgi 2-3 oyda. O'zbekistonda benzin narxi o'zgarmagan. Bu nima degani? Chunki bu sohada raqobat yo'q, ya'ni narxlar bozordagi sharoitdan kelib qo'yilmaydi. Shuning uchun ham agar ko'p shunday sohalardan davlatni olib tashlab, xususiylashtirib yoki raqobatga yo'l qo'ysak, bu albatta narxlar tushishiga olib keladi va narxlar tushishi iqtisodiyot o'sishiga olib keladi. Fariduniyadan savol: investorlarni O'zbekistonga kirib kelishiga yana nimalar xalaqit qilyapti? Hozirgi choralar. Bu mavzudan chetdagi savolda, ya'ni mavzudagi savollarga aniq qilaylik. Hozir bu mana bitta savol o'zi tushunarli. Aziz tomoshabinlar, biz hozir Behzod Hoshimov bilan umuman bugungi iqtisodiy vaziyat, koronavirus va u yetkazayotgan zararlar haqida gaplashdik. Yana bir savol sizga, Behzod. Mana sizni umuman maqolalaringizdan, boshqa joylardagi chiqishlaringizdan bilamiz. Siz davlatning iqtisodiyotga aralashishi minimum darajada bo'lishi kerak degan fikrdasiz. Ya'ni bozor mexanizmlari o'zi hal qilish kerak degan bir g'oyani olg'a surasiz. Hozirgi holatda bunga unchalik qo'shilmasdim. Masalan, men bir xil davlat ko'p bo'lishi kerak degan fikr ham yuritaman. Qaysi sohada? Qaysi sohada, masalan? Deylik, insonlar o'zi tanlamaydigan sohalarda va ommaviy tovarlarni yetkazib berish sohasida. Oddiy misol keltiraman. Yaqinda O'zbekistonga borganimda uyimizda shu suv filtrini almashtirib yotgandik. Suv filtrini almashtirganda suv filtrida qarasam juda ko'p loyqa yig'ilgan ekan, loy. Keyin shu filtr almashtirgan odamdan aytdim, qancha oldin almashtirsam, 2-3 oy oldin almashtirdim dedi. Va juda loyqa-ku suv dedim. Ha, shunaqa dedi. Lekin dedi, sizlarda yaxshi dedi, yaqinda Buxoroda ishladim dedi. Har 2 kunda almashtirardik, shuncha loyqa bo'lardi. Bu yerda, ya'ni suv tozaligida davlat aralashuvi muhim. Chunki bu ommaviy tovar. Ya'ni shunaqa davlatning xarajatlarini qayerga yo'naltirish deganda xususiy tovarlardan ommaviy tovarlarga yo'naltirish. Davlat deylik, restoran qurish kerak emas, deylik, masalan, mehmonxona qurish kerak emasda, suv tozalash tizimiga pulni yo'naltirish. O'shanga masalan bizda davlat ko'pincha private good, ya'ni xususiy iste'mol tovarlarini ishlab chiqarishga harakat qiladi, lekin public good, ya'ni jamoaviy iste'mol tovarlarni ta'minlashga kamroq harakat qiladi. Men bu narsani teskarisini qilishni xohlayman. Tushunarlimi? Mana inson tanlash imkoniyati bo'lmagan narsalarda, demak, davlat aralashishi to'g'ri deyapsiz. Lekin boshida sog'liqni saqlash tizimini to'liq xususiy sektorga berishingiz kerak dedingiz. Sog'liqni ham odam o'zi tanlay olmaydi. Men sog'liqni saqlashni men tanlay olmayman-ku. Masalan, men bitta doktorxona yo'q, ikkinchi doktorxona yoqmaydi. Shu doktorxona ochishni talab qilyapman. Suvda qanaqa qilib men aytaman, masalan, kim suvni ishlab chiqaradigan idoralarni tasavvur qilish qiyin-ku. Yoki masalan xavfsizlik. Masalan, AQShda xatolardan biri deyman, qamoqxonalarni xususiylashtirish. G'irt xato, chunki masalan, qamoqxonadagi mahbuslar qamoqxonani tanlamaydi-da. Tanlov yo'q joyda davlat bo'lish kerak. Tushunarlimi? Masalan, xavfsizlik biz armiyani tanlamaymiz, bu armiya masalan bu yigit bizni himoyalaydi, lekin bu yigit himoyalanmaydi deymiz-ku. Muhofaza, suv, shu kabi ekologiya kabi masalalarda davlat ko'proq bo'lishi kerak. Masalan, daraxtlarni chop tashlashga qarshi davlat kurash kerak, chunki bu jamoaviy tovar, biz har birimizga kerak bu tovar. Lekin davlat deylik, qimmat mehmonxona qurishi masalan, davlatga tegishli mehmonxona qurishi bu g'alati narsa, chunki mehmonxonadan faqat mehmonxona ishlatgan odamlar manfaat ko'radi. Shuning uchun bu shuni nazarda aytayotganim, biz davlat ommaviy tovarlarga, ommaviy xizmatlarga ko'proq vaqt va pul va mablag' ajratishni xohladi.
Bu fikrni o'rtaga tashlashimdan sabab bermoqchi bo'lgan savolim shunday ediki, bozor qoidalari bo'yicha bankrot bo'ladigan, kasodga uchraydigan kompaniya bankrot bo'lib ketishi kerak. Davlat unga yordam bermasligi kerak. Lekin moliyaviy inqiroz yuz berganda davlat doim, u xoh g'arb bo'lsin, xoh boshqa davlatlar bo'lsin, kapitalizm eng o'sha liberal bir amalda ishlaydigan jamiyatlarda ham har doim davlat yordam beradi. Soliqchilarning hisobiga kompaniyalarni qutqarib qoladi. Bu to'g'rimi? Umuman javobim bo'lsa noto'g'ri derdim, lekin bu yerda ozgina istisnolar bor, ozgina. Masalan, 2008-yilda davlat equity sotib olgan kompaniyalardan. Ya'ni aksiyador bo'lib qolgan kompaniyalar. Hozir esa masalan federal rezerv tizimi kompaniyalardan bondlarni sotib olyapti. Bu sal qanaqaroq yordam berish deganda, umuman olganda bankrot bo'lishga yo'l qo'yish kerak deb o'ylayman. Masalan, boshqa o'qituvchilar aytadiki, shu davlat yordam bergani banklarni kerak emas bo'lgan risklarni olishga yo'l qo'yapti. Masalan, qanaqada banklar biladi, agar yomon ish qilib ko'p risk olsa, baribir cho'kmaydi, baribir davlat bilan qutqaradi. Hozir faqat banklarga ta'sir. Shuning uchun ham juda ham risk katta narsalarni olib beradi. Aslida quyidagi ishga man qarang. John Cochrane'gan Viskonsin universiteti professori shuni zo'r metafora bilan tushuntirib berganda aytganki, tasavvur qiling, sizda bir kazino o'ynaydigan o'rtog'ingiz borda, unga cheksiz puli bor kartochka berdik, Las Vegasga yubordik. U faqat kazino o'ynaydi, lekin kazino o'ynamaslik uchun Las Vegasda uni yonida bir yuribsiz, qarab, o'ynaydim de. Aslida regulyatsiya ham shunday, ya'ni banklarga cheksiz pulli kartochka berilgan, ular nima qiladi, lekin SEC va boshqa masalan AQSh adliya vazirligi doimo ularni harakatlariga qarab berishadi, noto'g'ri ish qilib qo'ymasin deb. Qanday deyman? Endi bu degani nima degani? Ular regulyatorlar ko'rmayotganda bir yomon ish qilib qo'yishadi. Undan oldin 2008-yilgi kriz ham o'sha mortgage backed security'lar, ya'ni taksi bir shu ko'chmas mulkka aloqador qimmatli qog'ozlarni noto'g'ri jamlab, noto'g'ri bir riskga qo'shgan, undan keyin regulyatorlar chiqqan, bunday qilishni taqiqlash. Ya'ni qandaydir ma'noda qiladi, bank risk qiladi, yomon ish qiladi va AQSh regulyatorlari buni qilishni noto'g'ri deb biladi, yangi qonun chiqarib, shuni chegaralab beradi. Lekin to'g'riroq yechim bo'lishi kerak, qanaqa bank nima qilsang qil, cho'ksang biz seni qutqarmaymiz degan bir fikr berilsa, banklar ham o'zi xatti-harakati boshqa bo'ladi. Lekin banklar davlat qutqarishni bilgani uchun shunday qilyapti. Ko'pincha yechim siyosiy yechim bo'ladiki, banklar o'zini yomon ishlayapti. Shuning uchun biz ularni ko'proq nazorat qilishimiz kerak, nazorat ko'p kuchaytirishyapti. Vaholanki rag'batlarni o'zgartirishmayapti. Ya'ni to'g'ri, deylik, regulyatsiyani kuchaytirishning yaxshi taraflari albatta bor. Banklar boshqa noto'g'ri risklarni olishmaydi, lekin xuddi shuni tangani narigi tarafi dunyodagi hamma bor yomon narsalarni qonunchilikda yozib chiqa olmaysiz-da. Shuning uchun ham har doim banklar deylik soliq to'lashdan aldab yurishadi. Shuni men umuman olganda bu narsada yechim bor deb o'ylamayman, chunki siyosiy nuqtai nazardan agar hozir banklar bankrot bo'lishga yo'l qo'yadigan bo'lsa, hozir too big to fail, shunga o'xshagan gaplar ko'payib ketadi. Lekin umuman olganda tizimma noto'g'ri tarafi aynan shunda. Ya'ni demak, bozor qonunlari har doim ham ishlamaydi. Yo'q, bozor qonunlari ishlatishga berishyapti siyosatchilar. Siyosatchilar aytyaptiki, mana qarang, biz bankni qutqaramiz. Nima bo'lgan taqdirda ham. Agar bankka shunaqa signal bersangiz, bank bozor qonunlariga asosan nima deydi? Nima xohlasam qilishim mumkin ekan deydi. Chunki tepaga yutsam pul meniki, yutqizsam pulni soliq to'lashga to'laydi. Lekin siyosiy iroda bu yerda kerakki, banklarga bankrot bo'lishga ruxsat berish kerak. Aytish kerakki, bo'ldi, bank bankrot bo'lib dabdalasi chiqib ketsa ham bir marta bo'ladi. Ya'ni o'zbeklar gap bor, sutdan kuygan qattig'i pishlar ichadi deydi-ku. Masalan, hozir agar bank bilsa, soliq to'lovchilar puli hisobiga ularni qutqarmasligini bilsa, harakatlar o'zgaradi. Boshqa banklar aytadi, ha, to'xta deydi. Hozir agar men risk olsam, bankrot bo'lib yog'ilib ketamiz. Bizni hech kim qutqarmaydi deyshadi va bankka aksiyadorlari bor-ku, ular ham bankka unday risk qilmaslikka undashadi. Agar siz hozir bankka katta aksiyador bo'lsangiz, siz bankka foyda ko'p ko'r deysiz, ya'ni foyda olishiga undaysiz. Lekin risk ko'p qilma demaysiz bankka.
bank agar xo'jayin bo'lsa. Chunki risk qilib o'xshamagan taqdirda sizni qutqaruvchi bir anaqangiz bor doim. O'shanga katta banklarni davlat qutqaradi, kichkina banklarni qutqarmaydi. Shuning uchun ham katta banklar risk katta oladi va iqtisodiyotni bir noto'g'ri joyga olib kiradi. Lekin bu yerda bir yechim bor deb o'ylamayman. Juda qiyin masala. Mana 2008-yilgi inqirozdan keyin mana aytdingiz, davlat ulushlarni sotib oldi, ya'ni shunchaki ularga tekin pul bermadi deyapsiz, lekin baribir o'sha banklar o'zini tiklab olgandan keyin baribir yana ulushlarni qaytib sotdi. Yana o'sha eski holatga qaytdi. Lekin ayni paytda nazorat ham kuchaytirildi, o'sha kredit berishga qo'yilgan talablar, boshqa. Ammo bugungi inqirozning yana bir farqlaridan biri shuki, kredit aksincha berish kerak bo'lyapti kompaniyalarga, aholiga va kredit olish talablari aksincha yumshatilyapti bugun. Bu narsa demak hozirgi o'sha pandemiya tugagandan keyin bir 2008-yilga o'xshash bir moliyaviy inqirozni keltirib chiqarish ehtimolini oshirmaydimi? Yaxshi aytyapsiz. O'ylash kerak buni ustidan. Qanchalik hozir yumshatishni hozir ko'ryapman, to'g'ri yumshatishyapti, lekin o'sha Obama paytiga qabul qilingan regulyatsiyalarni boshida, ya'ni Tramp birinchi yilida yumshatishni boshlashdi. Ya'ni 2008-yildan keyingi sabab olingan regulyatsiyalar 2017-yilda bekor qilindi ham bo'ladi qanday. Chunki qonun bor, lekin ijro etuvchi organ ma'muriyatga tegishli bo'lgani uchun ma'muriyat buni qat'iy nazorat qilmayapti. Buni men xato deb o'ylayman-da. Lekin meta xato bor. Meta xato bu banklarni qutqarish. Lekin bu mayda xato. Shunga dunyo ideal emas, shunaqa siyosat albatta iqtisodiyotda juda erkin bo'lishiga katta to'siqlar qiladi. Hamma mamlakatlarda shu tariqa qilsa ham. Koronavirus iqtisodchilar uchun bir ilgari amalga oshirilmagan yoki amalga oshirilishini tasavvur qilish qiyin bo'lgan qaysidir nazariyalarni amalda qo'llashga bir imkoniyat berdimi? Misol keltira olasizmi? Zo'r misol keltira olaman. O'zi iqtisodiyot anaqalarida, kitoblarida eng ko'p ishlatilgan bir Keyingi modeli bor edi. U yerda umumiy talab va umumiy taklif grafiklari bor-da. Masalan, taklif, talab. Ko'pincha iqtisodchilar masalan tahlil talab tushishi bor, taklif tushishi bor deylardi. Lekin haqiqatdan ikkovi tushishi haqida bir misol yo'q edi. Ya'ni nazariyada kitoblarda bor edi bu narsa. Ya'ni talab ham tushishi mumkin, taklif ham tushishi nazariy jihatdan mumkin edi, lekin buni qanday tasavvur qilish haqida hech kim bilmasdi. Boya aytgandek, hatto urushlarda bunaqa narsa bo'lmaydi-da. Chunki baribir ishlab chiqarish shu non emas, lekin tank ishlab chiqarishadi. Shuning uchun ham menga Keyingi modeli orqali menga bu qisq bo'ldi. Ikkovi birga tushishini hech qachon ko'rmagan ekanman. Tushunarli. Mana 1,5 soatdan oshibdi suhbatda bo'lganimiz, 1,5 soatga yaqinlashibdi. Aziz tomoshabinlar, afsuski hammaning ham savolini biz o'qib mehmonimizga bera olmayapmiz, chunki mavzuga u qadar aloqasi bo'lmagan savollarni bera olmayapmiz. Hammangizga katta rahmat aytamiz. Bu videoni saqlab olib YouTube'ga, saytimizga va Facebook'ga ham alohida yuklaymiz. Behzod, sizga katta rahmat bugungi suhbatimizda qatnashganingiz uchun. Bugun biz aziz tomoshabinlar AQShdagi Viskonsin universiteti doktoranti iqtisodchi Behzod Hoshimov bilan aloqada bo'ldik. Behzodning Telegramda iqtisodchi kundaligi nomli kanali ham bor. U yerda kuzatib borishlaringiz mumkin. Behzod, sizga katta rahmat yana bir bor qatnashganingiz uchun. Tomoshabinlarga ham e'tiborlari uchun rahmat aytamiz. Sog' salomat bo'linglar. Mana shu yerda demak bugungi dasturimizga yakun yasaymiz. Kelgusida uchrashguncha xayr, salomat bo'linglar. Xayr, rahmat.